Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 16 may 2019 yil.
Ona vatanımız O'zbekistonda payshanba kuni yakunlandi. Kech tushmoqda hozir Toshkentga va O'zbekistonga. Biz mana shu muborak onlarda siz bilan yarim soatlik didor ko'rishi uchun ruparangizda paydo bo'ldik. Bugungi dasturimizni betakror o'zbek shoiri Abdulla Oripovning she'ri bilan boshlaymiz. Bahor kelayotir toza, musaffo, moviy kengliklarda o'ynaydi shamol, daralar qo'ynida zangor bir havo, tumanli shahr ichra yotmoqlik malol, qoyalar ko'ksida shodmon beqayg'u, oniy umri bilan sollanar chechak. Bahor eng pokiza shabodadir bu. Bahor eng toza bir shamoldir demak. Kengliklar bag'riga uraman o'zni. Ko'zimga ko'ringay dilbar diyorim. Gudak nafasidik yupatar yuzni. Qish bo'yi intizor kutgan bahorim. Bahor ku o'tadi shamoldik shitob. Mayli o'tajak u va o'tar bo'lsin azizim umringda havo bo'lsin sof umring shamollari muattar bo'lsin. Ana shunday ajoyib bir tuyg'ular bilan bugungi dasturimizni boshlaymiz. O'zbekistonda hayot shiddat bilan davom etyapti. Biz taniqli o'zbek yozuvchisi Tohir Malik vafoti munosabati bilan kecha kechqurun maxsus 20 daqiqalik ko'rsatuv e'lon qilgan edik. Shaytanat asari bilan butun o'zbeklarning qalbini titroqqa solgan, ularni o'ylashga, hayotdagi yaxshilik va yomonlik, izgulik va yovuzlik orasidagi jang haqida fikr yuritishga undagan Tohir Malikni bu asari uni o'zbek adabiyotida yangi bir pog'onaga olib chiqqan edi. Biz mana shu fursatdan foydalanib, yana bir bor bizning barcha muxlislarimiz, o'quvchi va o'quvchilarimiz nomidan, muxlisalarimiz nomidan taniqli o'zbek yozuvchisi Tohir Malikni oila a'zolariga, farzandlari va nabiralariga, uning barcha muxlislariga yana bir bor olis Kanadaning Toronto shahridan turib o'z ta'ziyamizni bildiramiz. Yaratgan egam o'z rahmatiga olgan bo'lsin Tohir Malikni. Dasturimiz davom etadi. Kecha bizning Facebookdagi sahifamizga izoh yozgan muxlisalarimizdan biri Nargiza Kamola Abduqodirova ismli jurnalist singlimizning tavallud kuni munosabati bilan o'z tabrigini e'lon qilgan. Men ham Kamolani tavallud kuni bilan muborakbod etaman. Unga baxt, saodat tilab qolaman. Bilasiz, Kamola Abduqodirova bizning iltimosimiz bilan G'allaorol tumaniga borib, u yerning hokimi Jaloliddin Oqboyevga uchrashadi va G'allaoroldan turib bizga murojaat qilgan. U yerdagi bir kollejda o'qituvchi bo'lib 16 yil ishlagan va keyin adolatsiz ravishda ishdan bo'shatilgan Nargiza ismli bir singlimiz, o'qituvchi singlimizni masalasida biz uning shikoyatini e'lon qilgan edik. Dunyo o'zbeklari mana bu tele dasturimizda o'qib bergan edik. Ana shu masalada singlimiz borib G'allaorol tumani hokimiga uchrashganida hokim bu masalaga oydinlik kiritishga qaror qilgan, uning huzurida 2.5 soat kutib turganligini aytganida Nargiza, lekin hokim aytishicha unga uning o'rinbosarlari, mana shunday bir ayol o'qituvchi singlimiz kelib shikoyat bilan turganligini aytmagani uchun bu ikkala zamlari o'rinbosarlarini qattiq koyib ularga intizomiy jazo bu degani demak ogohlantirgan ularni va bu masala bilan jiddiy shug'ullanishlarini aytgan.
va 30 million so'mga yaqin kredit ajratib berishga va'da qilgan va yaqin kunlarda 6 oila a'zolari bo'lgan bu oilada faqatgina Nargiza ishlarkan, mana 6 oydan buyon u ham uyda o'tirganini hisobga olib, ularni moddiy sharoitlarini yaxshilash uchun G'allaorol tuman hokimi Jaloliddin Oqboyev o'z xodimlariga 30 million so'm atrofida zudlik bilan bu oilaga kredit ajratib, issiqxona qurish uchun, biznes bilan shug'ullanish uchun pul ajratib berishga qaror qilganligi haqida, demak, Kamola Abduqodirova singlimiz bizga xabar qilgan edi. Qarangki, mana shu xayrli va yaxshi ishlarni amalga oshirib yurgan jurnalist singlimiz tavallud kunini nishonlabdilar o'tgan kunimi kecha. Biz bu singlimizni yana bir bor muborakbod etamiz va hamisha izgulik va yaxshilik yo'lida hormay tolmay mehnat qilishini, jurnalist sifatida adolat yo'lida hamisha prezidentimiz O'zbekistonda olib borayotgan ishlarni qo'llab-quvvatlab, ularga kamarbasta bo'lishda, xalqimizning qalbida hayotga nisbatan, O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarga nisbatan tug'ilib kurtak otayotgan umidlarini rivojlantirib borishda, adolatsizliklarni bartaraf etishda hamisha muvaffaqiyatli ishlarni olib borishiga omad tilab qolamiz. Aziz do'stlar, demak, biz anchadan buyon YouTube'dagi telekanalimizga kelgan savollarga javob bermagan edik. Bu savollarni men bir ko'zdan kechirib chiqdim. Keyingi paytda eng ko'p o'quvchilarimizning savollariga asos bo'lgan mavzu bu taniqli o'zbek jurnalisti Said Abdul Aziz Yusupovning hibsga olinishi bilan bog'liq bizning 5ta ko'rsatuvimiz. Bu ko'rsatuvlarning nomi Said Abdul Aziz Yusupov nega hibsga olindi? 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi qismlardan iborat bo'lgan bu teledasturlar 5, 6, 7, 8, 10 minglab mana 2-3 kunning ichida muxlislar tomonidan tomosha qilinib, juda ko'plab savollarni o'rtaga chiqarmoqda va bu butun dunyo ijtimoiy tarmog'ida bugun O'zbekistondagi nomer bir voqea sifatida muhokama qilinmoqda, ko'rilmoqda va bahsu munozaralarga sabab bo'lmoqda. Biz ham ana shu teledasturlarimizga kelgan savollarga javob berishga harakat qilamiz. Живу в Америке, штат Флорида деган Али Бобо деган жойдаги достимиз жазади. Исмат ака, манимча ҳеч қайси журналист ёрдамга чиқмайди. Сиз ва кун ўздан ташқари. Мавжуда Мирзаевага жим қараб туришди-ку, деди. А, бу саволларга энди ёрдамга чиқиб нима? Буни албатта суд ҳал қилади, лекин одамлар ҳамеша ўз фикрини билдириш керак. Shu masalada siz haqsiz, ko'proq gapirishimiz kerak bu borada. Shoh degan shoh shoh yozadi. Ismat aka, hammasi yaxshi, joyida deb 3 yil o'tdi. Yana 25 yil ham o'tib ketadi. Osmonimiz musaffo, yerimiz sho'rlayapti deydi. Bu umidsiz fikrlarga biz qo'shilmaymiz. Shoh shoh do'stim, hammasi yaxshi bo'ladi. Anis yozadi. Assalomu alaykum. Said Abdulaziz Yusupov O'zbekiston bo'yicha ma'naviyat vaziri bo'lishga arziydigan haqiqiy iqtidorli va vatanparvar inson. Ishonmaganlar ko'rsatuvlarini ko'ringlar. Bu yigitning fikrlarida jon bor, chunki Said Abdulaziz Yusupov hibsga olinganidan buyon juda ko'p o'zbekistonliklar xorijda asosan uning video lavhalarini tomosha qilishyapti va ularning aksariyati mana shunday yaxshi fikrlarda. Buni ishonch hosil qilish uchun siz ham Abdulaziz Yusupovning oq va qora teledasturidagi nutqlarini, ko'rsatuvlarini bir ko'rsangiz kifoya. Endi Said Abdulaziz Yusupov ma'naviyat vaziri bo'lishga arziydigan fikrizda ham jon bor.
Men bu haqda bugungi teledasturimda, kechqurungi teledasturda alohida bu haqda nima uchun u hibsga olingani haqida men sizga bugun yana yangi ma'lumotlarni oshkor qilaman. Jabbor Niyozov yozadilar. Ushbu jamiyat uchun Yusupovga nisbatan qo'zg'atilgan rezonansli jinoyat ishi Allohning irodasi bilan muhtaram Mirziyoyev nazoratlari ostida sinchkovlik bilan atroflicha xolis, qonuniy va adolatli ko'rib chiqiladi deb ishonib qolamiz dedi. Jabbor Niyozovning fikrlarida jon bor, chunki biz mana shu Said Abdulaziz Yusupovning hibsga olinishiga bag'ishlangan 5ta ko'rsatuvimizda ham har bir ko'rsatuvda ana shu fikrni alohida qayta va qayta ta'kidlab kelganmiz, chunki biz prezidentga ishonamiz. Vatanimizda qo'rqoq jurnalistlar va ularning boshliqlari ko'payib ketgan. Quyon yuraklar qani, hamkasblaringizni himoya qilinglar, deydi Anis yana o'z yozgan izohida. Jabbor Niyozov: insonlar tabiatan xarakteri turlicha, irodali, dov yurak, jasoratli, mard yoki irodasiz, quyon yurak, qo'rqoq bo'lishi mumkin. Alloh har kimni har xil yaratgan, inson esa Alloh bergan xarakteriga mos kasb tanlaydi. Davlat hokimiyati, kuch ishlatar organlari, mulozimlari aksariyat donishmand, irodali, dov yurak, jasoratli, mard, insonparvar va halol odamlar. Jurnalistlar ham jamiyatimizdagi o'ta mas'uliyatli ushbu kasblar doirasiga, toifasiga kiradi. Haqiqatni aniqlash uchun jurnalist surishtiruv o'tkazishga jur'at yetmasa, o'tkazilgan surishtiruv natijasiga ko'ra aniqlangan haqiqatni jamoatchilikka yetkazishga botina olmasa, irodasiz chumchuqning qanoti pir etsa, yuragi shir etadigan insonlar yaramaydi bu o'ta mas'uliyatli vazifalarga. Qo'rqoqlikka teppa-teng, ortiqcha andishali, muloyim supurgi, quyon yurak, qo'rqoq odamlarga to'g'ri kelmaydi. Jurnalistika kasbi boshqa kasb bilan shug'ullanishi lozim, dedi bu kishi va bu kishining fikrlariga biz qo'shilamiz. Osiyo yozadi: menda oxirgi paytlarda bir tushuncha paydo bo'lib qoldi. O'zbekistonda tashkil qilingan Milliy xavfsizlik xizmati bo'ladimi, Davlat xavfsizlik xizmati bo'ladimi? Ularning vazifasi hur fikrli oddiy odamdan tortib to ziyoli hur fikrli odamlargacha qo'rqitib, og'ziga skotch urib ushlab turishdan iboratmi deb o'ylab ketaman. Bu albatta shaxsiy fikrim. Siz nima deysiz? Tohir Abdurahmonov. Davlat xavfsizlik xizmati idorasida adolatli odamlar juda ko'p, men buni yaxshi bilaman. O'zbekiston davlati va hukumati daxlsizligi, chegarada ularning xavfsizligi, chegaralar daxlsizligi kabi muborak va muqaddas vazifalar chekistlar oldida, razvedka, kontrrazvedka, bularning hammasi albatta xavfsizlik idorasiga taalluqli. Ular mana shu vazifalar bilan shug'ullanish kerak bevosita. Lekin ayni paytda sizning savollaringizda ko'tarilgan gaplar, ayniqsa bugun Yusup hibsga olingandan keyin juda ko'pchilikning qalbida bor. Bu idora ko'proq mana shunaqangi odamlarni qo'rquvda ushlab turishga harakat qiladi degan gapingizda jon bor. Shavkat Mirziyoyev ham, O'zbekiston prezidenti ham bu idorani tanqid qilganida eng avvalo ana shu qusurlarga e'tiborni qaratgan edi. Bu haqda kengroq biz bugun kechqurun gen nutqimizda Abdulaziz Yusupovning hibsga olinganiga bag'ishlangan biz bugun yana davom ettiramiz. Ana shu nutqimizda kengroq fikr yuritamiz, lekin sizning fikrlaringizda jon bor. Ayni paytda men aytib o'tishim kerak, Davlat xavfsizlik xizmatining yangi rahbari Abdusalom Azizov o'z oldiga yangi vazifalar qo'yilgan rahbar, lekin idorada Rustam Inoyatovdan bugungi kundagi rahbarlarga juda og'ir meros qoldi. Bu merosni 1-2 yilda tugatish va tamomila bu idorani yangi bir pog'onaga olib chiqish, kadrlar bilan bog'liq bu masala juda qiyin va murakkab ekanligini unutmasligimiz kerak. Lekin ayni paytda biz bu idoradan hamisha talab qilishga, adolat mizonlarida ularni o'z faoliyatini olib borishini istaymiz va talab qilishga barcha o'zbek fuqarolari, O'zbekiston xalqi to'la to'kis haqli deb o'ylayman. Shu
Shuning uchun ham bu idora va uning faoliyati haqida jamiyatda faol muhokama bo'lishi, jurnalistlar bu borada juda dadillik qilishlari kerak, lekin afsuski bizda hozircha bu sharoitlar yaratilmagan. Ruyajiddin Jiyambekov yozadilar. To'ppa to'g'ri, o'z-o'zlarini qing'ir ishlarini hech kimga qarshi kelmasligi kerak. Xalqimiz oshkor qilmasligi kattakallarga shu kerak dedi. Tohir Abdurahmonov yozadilar. Hozirgi global dunyoda buning iloji yo'q. O'zbekistonning BMTda majburiyati bor. Skoch bilan og'izlarini yopolmaydilar. Chunki Mirziyoyev oshkoralik berdi. Haqiqat ertami kech albatta tantana qiladi dedi. Biz Tohir Abdurahmonovning fikrlariga qo'shilamiz. Muhabbat Karimova yozadilar. Televizorda jonli muloqotlar bo'lish kerak. Hadib qaynona kelin mojarosini ko'rsatmasdan kanallarga faqat ovqat pishirib konsert qo'yishadi. Ko'z bo'yamachilik, prezident qarorlarini faqat o'qiymiz. Amalda esa natija yo'q. Press klub ham yo'q bo'ldi. Muhabbat Karimovaning bu fikrlari da jon bor, chunki biz O'zbekiston televideniyasini fosh qilamiz degan rukun ostida turkum ko'rsatuvlar berayotgan edik. Lekin Abdulaziz Yusufning kutilmaganda hibsga olishi bizning O'zbekiston televideniyasining faoliyatini muhokama va tahlil qiladigan ko'rsatuvlarimiz to'xtab qoldi. Biz ularni ham bugun ertadan boshlab yana davom ettiramiz. Shu ma'noda bu singlimiz Karimova singlimizning fikrlarida, Muhabbat Karimovaning fikrlarida jon bor. Men umuman O'zbekiston televideniyasini juda kam ko'raman, lekin kuni kecha oilam va qizlarim o'sha qaynona kelin aligilarini ko'rib turgan ekan, men bir oz ularni oldida shu teledasturni ko'rishimga to'g'ri keldi. Lekin menda ham bu teledastur mamlakatda shuncha muammolar bo'lib turgan bir paytda, prezident islohotlari shiddat bilan davom etayotgan bir paytda, bu islohotlarga to'sqinlik qilayotgan mulozimlar o'z faoliyatini ochiq-oydin olib borayotgan bir paytda teledasturlarimizda mana shunaqangi zerikarli qaynona kelinni muammosidan boshqa muammo yo'qday o'zbek jamiyatida shu ko'rsatuvlarni soatlab olib borish, ularni haftada bir marta, 10 kun, 2 haftada bir marta, yarim soat, 1 soat ehtimol efirga qo'yish mumkindir. Lekin O'zbekistonning odamlarning yuragida cho'kib yotgan tuyg'ularga savol beradigan ko'rsatuvlar, bu ko'rsatuvlar bugun mana kerak. Bu ko'rsatuvlarni bugun eng asosiy mavzusi taniqli o'zbek jurnalisti Oq va Qora teledasturining boshlovchisi Said Abdulaziz Yusufning hibsga olinishi bo'lishi kerak. Lekin afsuski bu narsa bo'lmayapti. Bu juda yomon, juda tashvishli xavotirlarni mening ko'nglimga soladi. Shuning uchun biz bugun kechqurun bu masalada o'z pozitsiyamizni ma'lum qilishga qaror qildik. Muhabbat Karimovaning fikrlari uchun rahmat aytamiz. Prezident qarorlarini faqat o'qiymiz, amalda esa natija yo'q. Televizor prezidentning har bir qarorlarini o'qib, bu qarorlar bo'yicha jamiyatda shu qarorlarga to'sqinlik qiladigan mulozimlarni olib chiqib efirga, ularni savollarga ko'mib tashlab, juda shunday ko'rsatuvlar qilish mumkin, odamlar vaqt topolmasligi kerak teledasturni ochishga, ko'rishga. Shunaqa to'lib ketish kerak. Hayotda odamlar umri o'tib ketganini bilmay qolish kerak. Chunki mamlakatda bugun Mirziyoyev ana shunday jamiyatni quryapti, ana shunday ishlar qilyapti. 24 soat tinim bilmayapti. Lekin O'zbekiston televideniyasiga tamosha qilsangiz, qarasangiz, go'yoki prezident Mirziyoyev yo'q O'zbekistonda, uning faoliyati tamomila yo'q. Karimov davri uyqusiragan, xayol surgan bir davr go'yoki televizorni tomosha qilsangiz. Mutlaqo bu to'g'ri kelmaydi prezident olib borayotgan jo'shqin siyosatga. Televideniya boshqacha bo'lish kerak. Shuning uchun ham biz O'zbekiston televideniyasi haqidagi dasturlarimizni, tanqidiy dasturlarimizni yana yo'lga qo'yib, yana davom ettirmasak bo'lmaydi. Biz bu fikrlarni hammasiga qo'shilamiz. Endi press-klub masalasiga kelsak,
Bu masalada ham men alohida bir fikrlarim bor. Press klub rahbari juda iste'dodli, talantli, prezidentga sadoqatli yigit, lekin mana shu idora va O'zbekiston oliy rahbariyatidagi bu yangi davrni istamaydigan bir guruh kishilar bu press klub va uning rahbarini ancha shashtini pasaytirib qo'yishdi. Biz bu hafta hali alohida bir to'xtalamiz. Muzaffar Ashuraliyev yozadi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga xalqimiz chin dildan ishonadi. Niyat qilamizki, bu ishlarga befarq bo'lmaydilar. Biz ham ana shunday fikrdamiz, do'stim Muzaffar. Jon Timofey yozadi. Barakalla. Kommentimni o'qibsiz Ismat aka. O'tgan ko'rsatuvingizga yozgandim. Xalqni noroziligini oshkora ko'tarish to'g'risida juda asosli emotsional nutq qildingiz. Yaratgan kuchingizga kuch, shijoatingizga shijoat qo'ysin. Jon Timofey. Nimaga o'qimas ekamiz? Mana hozir ham o'qidik do'stim. Bugun kechqurungi dasturimiz undan ham dahshatli bo'ladi. TFU yozadi. Davlat xavfsizlik xizmati o'zining noxolis informatorlarini bir tekshirsin, attestatsiyadan o'tkazsin. Kimlar ishlaydi u yerda? Yoki davlat xavfsizlik xizmatida hali ham bir guruh o'rislar, o'risparastlar qo'lidami? Tak. Bu yerda rus tilidagi nimalar juda ko'p ishlaydi. Juda ko'p va bundan xavotir olmasa ham bo'ladi. U yerda tak. Bu yerda bizga izohlar kelyapti. Sherzod Murodov: Assalomu alaykum, joylari jannatda bo'lsin, kayfiyatlaringiz. Yo'q aka, chunki Tohir Malikning vafoti bilan munosabati bilan gapirganda albatta kayfiyat solda bo'ladi odam. Aziz do'stlar, demak, savollarni biz o'qiyamiz. Smart Dream yozadilar. Ismat aka, yashang, prezident e'tiborini qarating Said Abdulazizning himoyasiga. Biz bugun kechqurun Said Abdulaziz masalasida va Komil Allamjonovni, o'zbek muharrirlarini, jurnalistlarini chaqirib qilgan haligi bayonoti munosabati bilan biz ham bugun bir kechqurun o'tirib bayonot berishga qaror qilganmiz. Kechqurungi teledasturimiz O'zbekiston oliy rahbariyatida prezident doirasida juda katta qiziqish uyg'otishini men bugun aytib qo'yishim kerak. Bugun kechqurun fikrlarimni Komil Allamjonovni fikrlariga nisbatan, davlat xavfsizlik xizmatining bugungi siyosatiga nisbatan, O'zbekistondagi bo'layotgan umuman mana shu voqealarga nisbatan o'zimning jurnalistik xulosalarimni bayon etmoqchiman. Bular ancha ochiq va ancha achchiq gap-so'zlardan iborat bo'ladi. Anons berib qo'yay, bir kechqurun ko'proq to'plansin, odamlar ko'proq eshitsin deb. Albatta, prezident e'tiborini qaratishga harakat qilyapmiz. U kishi allaqachon e'tiborini qaratdilar bu masalaga. Raujiddin Jambekov yozadi. Prezident administratsiyasi bu voqeadan xabarsiz deb o'ylaysizmi? Albatta, bilib o'tiribdi ular. Ular yerning tagida jilan qimirlasa biladi deb, bu kishi qozoqmi, qoraqalpoqmi? A, bilishi kerak. Prezident administratsiyasi albatta hamma narsadan xabardor va xabardor bo'lishi ham kerak. Tak. O'sha Inoyatovning laychalari hali ham bor ekanda davlat xavfsizlik xizmatida. O'shalarning qilgan ishi bo'lsa kerakda. Degan savollaringizga ham kechqurun javob beramiz. Tohir Abdurahmonov. Ismat Mahmudovich, mening ham kayfiyatim joyida. Nasib bo'lsa Shavkat Mirziyoyev bor ekan, demokratik islohotlar davom etadi. Tohir Abdurahmonovga rahmat deymiz. Toshkent, Dubay juda to'g'ri gapirdingiz deydi. Davlatga ham ishonch so'nmoqda deydi Asadbek Hamzayev. Asadbek do'stim, umidsizlikka tushmang, hammasi yaxshi bo'ladi.
Zuhriddin Jamoliddinov yozadi. Assalomu alaykum. Ishlaringizga omad, charchamay davom eting. Так, rahmat Zuhriddin. Muhiddin Jalilov yozadilar. Abdulaziz Yusuf haqida. U inson yaxshi, xalqparvar inson. Unaqa ishlar qilmaydi. Agar u pul olsa, ular indamasdi. O'zlari poraxur u insonni yaxshi xalqni sevadigan inson dedi. Islom Mahmudov yozadi. Faqat vijdonsiz va tutruqsiz, yuzsiz jurnalistlargina tek turishi mumkin bu holatda dedi. Biz buni fikrlariga qo'shilamiz. Muhabbat Karimova yozadilar. Assalomu alaykum Ismatjon. Alloh sizga bitmas kuch quvvat bersin. Ilohim adolat qaror topsin. Rahmat Muhabbat Karimova. Qudratli to'lqin yozadi. Qani endi prezidentimiz panejayt sizdek insonlar bo'lsa, prezidentimiz yonidami nima sizdek insonlar bo'lsa. Rahmat Qudratli to'lqin. Ma'rufjon To'raboyev vafsha rasva bo'ldi hammasi dedi. Yo'q, umidsizlikka tushmang ukajon, hammasi yaxshi bo'ladi. Так. Так, Muhsin Niyozov yozadi. Ey odamlar, prezident bularni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Juda yaxshi xabardor. Xomtama bo'lmang dedi. Biz bu fikrlarga ham bugun kechqurun to'liq javob beramiz. Prezident biladimi, bilmaydimi? Tohir Abdurahmonov yozadilar. Dunyo o'zbeklarining savollariga mard bo'lsangiz javob bering. Ey mulozimlar dedi. Mirziyoyev oshkoraligi sizlarni qo'rqitib qo'ydimi deb juda to'g'ri. Tohir Abdurahmonov malohat va mavjudani asrash kerak dedi bir og'iz. Bu kishi malohat deganda Ishonqulovani, mavjuda deganda mavjuda Mirziyoyevlarni nazarda tutgan bo'lsa ne ajab. Jumaniyoz Allabirganov. Assalomu alaykum. Hamma vaqt mana shunaqa gapiring. Ovozingiz jaranglab chiqsin. Kayfiyat yo'qmi? Chiqmang iltimos. Sizning har bir og'zingizdan chiqayotgan tovush, yuzingizdagi pastga yoki ekranga qarayotgani albatta katta ahamiyatga ega. Biz o'quvchilar uchun dadil bo'ling. Har doim omon bo'ling. Omad sizga. Jumaniyoz Allabirganov. Inson hayotda har xil holatlarda bo'ladi. Kayfiyating bo'lmasa ham ekranga chiqishing kerak. Lekin aslida siz to'g'ri aytasiz. Men asosan kayfiyatim bo'lmasa chiqmaslikka harakat qilaman, chunki unda yuragidan gapira olmayman xafa bo'lgan paytimda. Lekin shunday paytlar bo'ladi, chiqishga majbur bo'lasan va chiqasan. Yuzingni gohida ekranga qadaysan, gohida xayollaringda charx urgan turli tuyg'ular xayollaringni parishon qiladi. Lekin siz psixolog sifatida, ruhshunos inson sifatida to'g'ri aytgansiz. Meni kayfiyatim, meni jarangdor ovozlarim bilan chiqishim, bu albatta meni ro'paramda o'tirgan yuz minglab, millionlab muxlislarga boshqacha ta'sir qiladi. Men buni yaxshi bilaman. Rahmat do'stim sizga. Rahmat. Jumaniyoz Allabirganov. Rahmat do'stim. Yana bir marta o'qiyman Jumaniyoz Allabirganovni. Assalomu alaykum. Hamma vaqt mana shunaqa gapiring. Ovozingiz jaranglab chiqsin. Kayfiyat yo'qmi? Chiqmang. Sizning har bir og'zingizdan chiqayotgan tovush, yuzingizdagi mimikalar juda katta ahamiyatga ega biz o'quvchilar uchun. Dadil bo'ling, doim sog' bo'ling. Rahmat do'stim. Sizlarday muxlislarim bor ekan, albatta biz hamisha kayfiyatimiz yaxshi, chunki mamlakatda adolatli egasi bor. Prezident odil va insof, diyonatli inson. Bu buni 3 yil ichida isbot qilib kelyapti. Biz ishonamiz prezidentga. Prezidentga ishonch so'ngan kuni unda albatta kayfiyat ham bo'lmaydi, ruhiyat ham bo'lmaydi. Lekin biz hamisha g'olib kelajakmiz. Chunki prezident o'z xalqini, o'zi ishontirgan, ruhini ko'targan xalqini hech qachon aldamaydi. Biz bunga ishonamiz 100% aniq ishonamiz.
Murodulla Usmonov yozadi. Ismatjon, xalqni uyg'onishini o'ylamang. O'ztivi shuncha gaplarni eshitib ham uyg'onmagan bo'lsa, xalqdan umid ham qilmang. Prezidentimizni shuncha kuyib pishib gapirayotgan gaplarni eshitib ham uyg'onmagan ziyolilar oddiy xalqni hech qachon uyg'ota olmaysiz, dedi. Mana buni gaplari achchiq haqiqat. Bu gaplari hammasi to'g'ri. Hammasi to'g'ri emas, qisman to'g'ri. Ziyolilar uyg'onish kerak. Eng muhim, ziyolilar hamisha uyg'oq bo'lib jamiyatni uyg'oq holda ushlab turish kerak. Ziyolilar bu hayotning, hukumatning, siyosatning nimasi bo'lish kerak? Haligi tarozisi bo'lish kerak. Oq va qorasini, yaxshi yomonini, past balanini balans qilib turadigan, aniqlab turadigan bir nima bo'lish kerak? Oyna bo'lish kerak. Stimulyator bo'lish kerak ziyolilar. Shu o'rinda men buni gaplarga qo'shilaman. Qisman, lekin o'zbek ziyolilari ham uyg'onayotganini biz kutgan darajada emas albatta. Mana jurnalist hibsga olindi. Hamma og'ziga talqon solib turibdi. Matbuot bir ko'tarilgandi, Ismat Xo'jayevning nutqlarini eshitib, birdaniga Komil Allamjonov ularni sal aliga qo'rqitib qo'ydi. Biz bugun Komil Allamjonovga nisbatan o'z munosabatimizni ma'lum qilamiz. Kechqurun bizni dasturlarimizni tomosha qilsangiz, biz hamma masalada o'z fikrimizni aytamiz va sizning fikringizni so'raymiz. Demak, aziz do'stlar, bugungi yarim soatlik dasturimiz mana shu yerda tugaydi. Yarim soat bo'lgani sababi shuki, biz endi ishga borishimiz kerak. Demak, bu yerda bugun sizga o'qimoqchi bo'lgan bir she'r bor. Sirojiddin Saidov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining raisi, lekin 20 yoshida yozgan bir she'r. Sen yomon bolasan, seni sevishmaydi, seni maqtamaydi aslo o'qituvching. Sen yaxshi bolasan, lekin sezishmaydi darslarda, hamisha o'ltirasan jim. Batqavoq direktor senga baqirar, sen yomon bolasan, o'g'itkor qilmas, maktabga otangni chaqirar, nima qilishini onang ham bilmas. Majlis yana shovqin, sening masalang 5-chi sinfdoshlaring so'ylar birma-bir, senchi indamaysan, chidaysan diltang, majlis tugashini kutib besabr. Dars borar, muallim tupuk sachratib, layliyu majnunlar haqda ochgay fol, senchi old partada o'tirgan qizning sochlariga boqib surasan xayol. Qalbingda nimadir uyg'onar jo'shib, sen yomon bolasan, nozik jismingni bildirmay, u qizning ismini qo'shib partaga yozasan, uyib ismingni devorlar betiga sevgi ekasan, ammo jim qolasan qo'lga tushgan dam, pinhon go'shalarda pinhon chekasan, demak yuragingda bordir pinhon g'am, yomon bolalarda yo'qdir yomon his, axloq tuzaladi, tuzaladi xulq. Direktor, bolani xafa qilmang siz, murg'ak sevgisiga yarating huq. Qarang, yolg'iz qoldi, bir o'zi qoldi, uning qo'llaridan tutib aytaman, maktab partasida bor bo'lsa sevgi, maktab partasida bo'ladi vatan. Yelkada sanoqsiz ko'zlarining yuki, ketar tuyg'usini oldirmaydi u sizni, otasini qoldirsa hamki, vatanni ortida qoldirmaydi u. Sirojiddin Saidov 20 yoshida yozgan
ajoyib va g'aroyib she'r bo'ldi.